Assalomu alaykum. Bugun biza o'zimizni bog'imizda, Buxoro viloyati, Buxoro tumanida. Xo'p, mana bu qo'limdagi бананчик розовый deb nomlanadi uzum. Bu Ukraina seleksioneri Kalugin tomonidan yaratilgan. Bu xuddi u VCD seedless borku, o'shanga o'xshash ekan. Mana, chiroyli uzum. 4-5 santimetr uzunligi bor. Buni hali pishishiga, xudo xohlasa, bir kamida bir oy, 1,5 oy vaqtcha bor, xudo xohlasa. Mana bu yonidagi дамасская красавица. Buni ham avtori украинский seleksioner Kalugin tomonidan yaratilgan. Bular hali xom, dona yirik, rangga kirgan. Endi, xudo xohlasa, buni ham bir 25 kun, bir oycha o'sha vaqtlari bor. Mana, donlari katta katta, yirik. Дамасская красавица. Bular hammasi o'sha bozorbop sotish uchun zo'r narsa. Mana, setkada olingan ham bor. Bu ham shu sortku, ha. Mana, yozuvlari ham bor. Дамасская красавица. Xo'p, mana bu yonidagi Aziya розовый. Bu ham Ukraina seleksioner Kalugin tomonidan yaratilgan. Mana. Bu ham ulug'xon. Ikkinchi yil nishonasi mana. Bu ham bir taxminan shu bir oy vaqtcha bor. Mana bu yog'i sarg'ich bo'lib qoladi, mana bu yoqlari pushti bo'lib qoladi, розовый. Shuni hisobiga shu Aziya розовый deb nomlangan. Buni yana bitta sherigi ham bor. Aziyani o'zi ko'm ko'k, shunaqa samsariq bo'lib qoladi. Bunisi розовый, Aziya розовый deyiladi. Mana. Bozorbop sotilish uchun juda ham bir zo'r narsa. Mana. Xo'p, keyingilari. Король. Mana bu yoqda, mana, розовый король larimiz bor. U розовый король, bilmadim, u qayerni mahsuloti, qayerdan chiqqan. Endi kimdirlar Yaponiyadan yaratilgan deyapti, lekin bu Yaponiyada emas, manimcha, qanaqadir u Kalugin seleksioner tomonidan yaratilgan bo'lishi mumkin, ehtimol bor shunaqa, lekin Yaponiyaniki emas. Mana buni ham birinchi nishonasi. Mana, розовый король. Розовый король deyiladi. Длинный. Mana bu sal kattarog'i. Ikki bosh solingan. Mana shu розовый король. Bu ham endi nasib bo'lsa, shu 1-2 oylarda agar pishib qolsa, buni ham bir chiroyli qilib haligi o'sha обзор qilishimiz mumkin. Mana bularimiz bitta, bu nima edi? U elegiya bo'lishi kerak. Elegiya sort. Sovuqga chidaydigan, muskat ta'mli, 27-28 gradusga chidaydigan shunaqa bir uzum sort. Bu ham o'sha Ukraina seleksiyalari, mana bu barglari qalin juda. Qanaqadir bir nimasi bor, mana bu защитный o'sha слой i bor. Sovuq uchun, sovuqga chidamli narsa. Xo'p, keyin yana nimani ko'rsatamiz? Yo'qda, kelinglar, man sizlarga o'sha avatarlarni уже ko'rsataman. Avatarni ham уже Avatar yaxshi to'g'ri. birinchi qatorda ekan. Mana bu ayrimlarga, o'sha ayrim joylarga o'sha setka olgan. Himoyalash uchun mana bu qator, ikkinchi qator, birinchi qatorda setka qo'yganmiz himoyalash uchun. Mana bu buba. Mevalari kuymasligi uchun. Mana sheriklarimiz. Buba sorti. Mana bu buba sorti. Ukraina seleksiyasi bu ham. Ochiladi. Mana bular buba. Birinchi yil hosil nishonasi mana. Endi, xudo xohlasa, keyingi yil yana bir kattaroq bo'lib qoladi. Bu kech pishar. Bu sentyabrlarda, ana shunaqalarda уже pishib qoladi. Mana bu yonidagi, mana bu Pompey. Viktor Mixaylovich Kalugin seleksioner. Juda katta bir bomba, bir dona, bir yirik, buni qaranglar. Bir sotish uchun haligi bozorbop bir zo'r narsa ekan. Avatar ham уже boshlabdi. Birinchi yil, bu birinchi yil hosili, mana, endi уже rangi kiryapti, lekin sotish uchun bozorbop zo'r sortdan ekan. Mana bu yonidagi Avatar. Mondrop deyiladi, avatar. Keyingi ham bor. Kindiklari ham bor, mana. Endi rangga kiryapti. Bu bilan shu yerda bir oy, 1,5 oy halicha shu vaqtlari bor mana. Bu Avatar Moondrop. Lekin mana shu zo'r ekanda, menga yoqdi. Juda ham bir katta zo'r sort ekan. Buni nomi Pompei. Pompei deyiladi. Ukraina seleksiyada. Mana qo'l bilan solishtiraman. Buni kattaligini qarang. Mana bu donini qarang, mana doni. Doni bir 25 gramm bor. Kattaligi mana. Mana bu barmog'im. Mana bu kattasi. Mana juda yirik bir zo'r uzum ekan. Журавчик. Ha, u keyingisi Журавчик вишнёвый deb nomlanadi. Bu ham bir chiroyli uzumimiz. Ukraina seleksiyasi. Endi bu ham rangga kiryapti. Mana bu Uchlik. Uchli ekan, ana u nimaga o'xshagan, karnavalga o'xshagan uchli ekan. Bu ham o'sha qip-qizil bo'lib qoladi, chiroyli mana. Sizlarga ko'rinyaptimi? Mana dumaloq ketyapti. Mana bu yoqda уже uchli bo'lib qolyapti. Bu ham bir chiroyli uzum. Mana. Журавчик вишнёвый. Ukraina seleksiyasi. Hop. Yana nima qoldi? U yoqda endi ko'rsatay deb ko'p u yoqda. Bu французский вино nima? Ha. Ha, bu shart emas. Bu nomi Antey deyiladi uni. Antey Magarajskiy. Mana bu yonidagi nima ekan bu? Ta, bunisi nima? Katyusha menimcha, adashmasam, ha? Shunday. Ha? Katyusha. Ha, ana Katyusha deb yozuvlari bor. Mana Katyusha. Bu hali xom. Bir oy bordi. 1,5 oy. Bu ham doni yirik. Quyoshda kuyibdi mana. O'sha uchun setka tortdik. Buni hali vaqti bor, shu yerda 1 oy, 1,5 oy bemalol vaqti bor. Endi rang pishishga kiryapti bular. Ukraina seleksiyasi Katyusha deb nomlanadi. Mana bu keyingisi Goldfinger deb nomlanadi. Yaponiya seleksiyasi nomlanadi. Mana birinchi yil hosili. Buni shakari baland deylar, 24 briksgacha rekord Ginnessiga kirgan deylar. Endi bilmadim. Nasib bo'lsa pishib qolsa, keyin yeb ko'rsatib, haligi degustatsiya qilib keyin ko'rsatishimiz mumkin. Mana Goldfinger. Yaponiya seleksiyasi muskatli ta'm, ya'ni со вкусом карамели deylar, karamelli ta'mli uzum deylar buni. Endi haqiqatan ham karamellimi yo'qmi? Endi Xudo xohlasa shu yerda bir oylardan keyin agar pishib qolsa, o'sha payt ichini kesib sizlarga Xudo xohlasa ko'rsatishimiz mumkin nasib bo'lsa. Assalomu alaykum. Xullas, ana shularni sizlarga ko'rsatmoqchi edim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.